don't want to fucking, you know, do every rapper out. I don't want to take them out of business, bro. If I release my mixtape, bro, they're done with it. Young niggas and we plan to do big things. We just tryna make a fucking melee off a rap bank. Bitta minus. Minus shotda topildi. Minuslardan bittasi mana manbi. Qo'l qo'yadigan barimiz deydi. Mashinamizda albatta konditsioner borligi. Bizda bitta sharoit bor, mana mana shu yo'ldan bir yaxshigina bitta qo'zg'alamiz hozir. Assalomu alaykum, Abdulaziz kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, sizlarga va'da qilinganidek, esingizda bo'lsa, o'tgan safar birinchilardan bo'lib Volkswagen avtosaloniga borib, u yerdan mini obzor qilgan edik. U yerda ko'plab do'stlarimiz Volkswagen Caddy Trendline versiyasini, ya'ni Trendline modelini obzor qiling degan edilar va biz obzor qildik. Test drive ham qildik. Albatta yoqadigan umiddaman. Do'stlar, kanalda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, yangi videolardan doim xabardor bo'lib turasizlar. Do'stlar, gapni cho'zmaymiz va videoni oxirrog'ida o'tkazib yormaysizlar, albatta test drive bo'ladi. Test drive'da mashina haqidagi taassurotlarimni sizlar bilan nima deydi, bahamlashaman, birgalikda ko'rasizlar. Ha, yana bir narsa, do'stlar, albatta bizga shu mashinani yetkazib bergan Drivers Village avtosaloniga ham kattakon rahmat. Maqsadimiz test drive qilish. Test drive'da mashinamiz qanaqa yuradi, o'zini qanaqa tutadi ko'chada, ya'ni tekis yo'lda, o'nqir-cho'nqir yo'llarda o'zini qanday tutishini sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Do'stlar, birinchi bo'lib mashinamizni boshqa mashinalarga nisbatini men sizlarga aytib o'tkazaman. Ya'ni bizda Volkswagen Caddy furgonisi bor, Volkswagen Caddy kombisi bor, Volkswagen Caddy ko'rib turganingizdek Trendline modellari bor. Bularni nima farqi bor? Oldingi videorolikimizda ko'rgan edinglar, to'liq qilib ko'rsatib bergan edim furgonisini ham, kombisini ham va bunaqa Trendline variantini ham. Gapni cho'zmayman. Boshqa variantlariga, ya'ni boshqa modellariga qaraganda Trendline versiyasida birinchi bo'lib farqi ko'rib turganingizdek, bakovoyda salon, ya'ni mashinaning sveti, ya'ni mokri asfalt bo'lsa, xuddi shu svetdan bakovoyga o'tib ketgan, ya'ni bir xil qilingan. Keyin yana ulardan farqi, furgonovi va kombisdan farqi, mana bu yerda litvi, ya'ni saka diski deyman men ko'pincha, litvi diskalar. Oldingi versiyalarda furgon va kombi versiyalarida ularda shtampovi bo'ladi. Bunda esa litvi. Balonlarimiz haqida sizlarga ma'lumot berib ketsam, 195 65 15, ya'ni 15 diskalar bilan jihozlangan. Oldinga o'tamiz. Oldingi optikalarimiz, e'tibor bersanglar, bu yerda o'zimizning sariq galogenovi chiroqlarimiz bilan jihozlangan. Oldidagi rishotkalarimizga ham e'tibor berasiz. Bu yerda Volkswagen emblemasi ham joylashgan va bunday chiroyli qilib nikel qilib chiqarilgan. Bu o'zini bir nima deydi, o'ziga bir vid qo'shib turibdi. Pastda ham radiator rishotkalarimiz bor. Va yana farqiga keladigan bo'lsak, oldingi pozitsiyalar, ya'ni oldingi modellarga qaraganda bunda ko'rib turganingizdek tuman, ya'ni tumanga qarshi chiroqlarimiz joylashtirilgan. Do'stlar, mana ko'rib turganingizdek va eng qiziq joyi salon interyeri. O'tiramiz. Salonda qiziqarli joylarni sizlarga ko'rsatib beraman. Ishini ochib olayotgancha, ishini ochmasdan gapirib yuborma ko'p. Mana mashinani qo'ya qolay, yaxshi ko'rinmoqda degan umiddaman. Xo'p, bu yerda birinchi bo'lib ko'rsatadigan joylarim, mana bu joydan, mana bu joydan mashinamizni qulflaymiz. Mana bu joydan mashinamizni ochamiz. Qulflash, ochish shu knopkadan bajariladi. Va mana bu joystikimizni, ya'ni joystikka o'xshab tumaloq bo'lib turibdi. Mana mashinani bundoq burasak, bakovoylarimiz yopiladi. Bundoq qilib bu yoqqa burasak, ochiladi. Bu juda ham oddiy. Va mana bu joylari aytganimdek materialli qilingan va bu joydan stiglopodyomniklarimiz, ya'ni oynalarimizni ko'tarib
tushiradigan joylar. Shuni gapirib o'tib ketdim. Menimcha qiziqarli bo'ldi deb o'ylayman, ya'ni qisqacha, men ko'p gapirmayman o'zi. Obzor qilsam ham men dangaro obzor qilaman, o'shaning uchun xafa bo'lmaysizlar, men ko'p gapirgim kelmayapti. Xo'p. Mashinaga o'tirdim. Mashinaga o'tirganimda menga birinchi bo'lib ko'rishim kerak bo'lgan narsalar kalta buriman. Kalta ko'rdinglar? Yana bir bor ko'rsataman. Kalta qamiz, buraymiz. Xo'p, kaltni buraganimizda bizaga bu yoqda informatsiyalar berib turibdi. Ya'ni mana bu o'rtadagi kichkina monitorchamiz kichkina bo'lsa ham bizaga tezliklarimizni ham o'sha yerda ko'rsatar ekan, eshigimiz yonimizdagi eshik ochiq turibdi. Shu eshik ochiq turganligi yoki men eshikni ochsam, mana o'sha ovozlar beryapti. Zajiganida turganligi haqida menga ma'lumot beryapti. Demak, bu bezopasnost to'g'risida yaxshi o'ylangan. Bu narsani tushundinglar. Buni ko'rsatdim. Endi rullarimiz haqida ma'lumot. Rulimiz Caddy furgon va Caddy kombiga qaraganda bu rulimiz multirul. Buni farqi bor, ya'ni multirulligi mana bu joylardan ko'rayotgan bo'lsangiz, bemalol audio sistemalarimizni regrovka qilsak bo'ladi. Rulimizda ham Volkswagen znachogi joylashtirilgan. Keyin rulimizni bemalol o'zimizga ortga, pastga va tepaga, ya'ni xohlagandek bemalol regrovka, ya'ni nastroyka deydimi, shunaqa qilib olishimiz mumkin. Xo'p, buni qotirdik. Yana asosiy elementlardan sizlarga aytadigan bo'lsam, juda ham kerakli mashina aytib ketdik. Bugungi kunda menga bugun shu obzor qildik, test drive qildik. Menga test drive jarayonida ham aytib o'tib ketdim. Mashinamizda albatta konditsioner borligi. Konditsioner borligi bu shopirga har doim plus tarafi bo'lgan konditsionerlarimiz bor, ishlaydi. Bu juda ham zo'r. Keyin yana qisqacha oldi. Ikkita mana ko'rayotganingizdek oldi. Ikkita sideniyada podogrev bor. Ya'ni oldi ikkita sideniyalarimiz qizdira oladi. Bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, tezligini, ya'ni isitish darajasini belgilasak bo'ladi. Bemalol u tarafda o'tirgani o'ziga xohlagandek nastroyka qiladi. Men o'zimga xohlagandek nastroyka qilib qo'yaman. Shu podogrevlarimiz bor. Buni albatta aytib o'tib ketish kerak. Keyin do'stlar, mana bu joyga bir e'tibor beringlar. Hozir men sizlarga ko'rsataman, nega e'tibor berish kerakligini. Mana mana shu joyda ko'rayotgan bo'lsangiz, ya'ni AIRBAG, ya'ni AIRBAG'imiz o'chiq, AIRBAG'imiz o'chiq, ya'ni buni bizga ma'lumotini berib turibdi. Demak, nima bo'lganini biz ko'rishimiz kerak. O'chiramiz. Kalitni oldik. Xo'p. Abdulaziz, bu kalitni nega oldi deb o'ylashingiz mumkin. Hozir ko'ramiz. Mana bu joyda mana bu yerga kalitni tiqsangiz, mana AIRBAG'ni o'chirish va AIRBAG'ni yoqish joyi. AIRBAG yoqib qo'ydim. E'tibor berasizlar. AIRBAG yoqildi. Endi zajiganiyani yoqaman. Zajiganiyani yoqaman. Boya kim mana mana shu joyga e'tibor bergan bo'lsa, bu yoqda AIRBAG o'chganligi haqida ma'lumot berib turgan edi. Endi AIRBAG'imiz yondi, bu joyda AIRBAG o'chganini ko'rsatmaydi. Yana nimaga AIRBAG'ni Abdulaziz ko'p gapiryapti deb o'ylasanglar, Volkswagen juda ham katta, ya'ni AIRBAG'ga, ya'ni bezopasnost uchun juda ham katta sarmoya qilgan, ya'ni o'ylagan. Chunki bu mashinamizda rulda AIRBAG bor, tarpetkalarimizda AIRBAG bor va yon tarafda, mashinamizni yon tarafidan ham AIRBAG chiqadi. Bu degani mashinamiz, xudo ko'rsatmasin, yon tarafdan to'qnashuv bo'lsa, albatta bizni AIRBAG'larimiz saqlaydi. Xudo xohlasa, AIRBAG'larimiz chiqib bizga yaxshi nima bo'ladi? Bezopasnost tarafdan yaxshi o'ylangan, shu taraf pluslarni aytdim. Gapni cho'zmaymiz. Qani bo'lmasam test drive'imizni boshlaymiz. Men sizlarga o'zimga qaysi taraflari yoqdi, qaysi taraflari yoqmadi, hammasini tushuntirib beraman. Qani bo'lmasam test drive'ga ketdik. Mana do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, test drive'imizni ham boshlab oldik. Albatta, mashinani menga birinchi bo'lib yoqqan narsasi bu issiq harorat paytida, ya'ni issiq kun issiq paytlarda konditsioner borligi. Konditsioner juda ham zo'r ishlar ekan. Mana ovozini eshitishingiz mumkin, juda ham yaxshi chiqaryapti. Men birinchi narsani aytib o'tib ketyapman, o'zimga yoqqan tarafini. Chunki hozir juda ham sovuq. Do'stlar, nima deyishim mumkin? Rullari yumshoq, absolyutna.
elektronni bo'lganligi uchun gidravlikadan ham yumshoq. Menga yoqdi. Xo'p. Endi o'rnashish. O'rnashish qanaqa? O'rnashish zo'r. O'rnash yaxshi o'tiramiz. Tak, bitta minus. Minus shotni topildi. Minuslardan bittasi mana mana bu. Qo'l qo'yadigan barimiz deydi. Mana shu barni men o'ylabman, bu bar ko'tariladi deb o'ylabman. Yo'q. Bu barimiz shunaqa ekan, bu birinchi minusini deb ayta olaman. Chunki menimcha mana yotib ketish hammaga ham bo'lmasa kerak, mana yotib ketib qolasizlar. Shunisi. Atak mashinaning sideniyasi yomon emas, chunki biz eng oxirgi pozitsiyasidamiz, treadline pozitsiyasida. Aytmoqchi bo'lgan sidenalar uchi chexollari boshqacha, ham yaxshi. Do'stlar, nima deb aytishimiz mumkin? Mashina haqida men sizlarga tushuntirib berib bo'ldim hamma narsasini. Bu yerda ko'rdinglar, elektronni, ma'lumot joylarini hammasini tushuntirdik. Biz endi test drive'imizni boshlaymiz. O'rnashib oldik. Bularni ham albatta ko'rdinglar. Qani bo'lmasam, aytgancha xavfsizlik kamarini taqishni unutmang. Xavfsizlik kamarini taqamiz. Qani bo'lmasa, ketdik. Biz bilan hamroh bo'lgan Baxtiyor akamiz. Baxtiyor akamizdan aytib o'tib ketinglar. Rahmat kattakon. Bizaga kerakli joylarni tushuntirib ketadilar yo'l bo'yi. Bulardan yo'lni so'rab ketamiz hozir. Ko'chada ozgina aylanib, qanaqa yurishini ko'ramiz. Birinchi qo'zg'alishda yo'q. Menga yoqdi albatta. Qo'zg'alish yomon emas. 1.6 motor bo'lganligi uchun, ya'ni 1.6 motorlikda ham qo'zg'alish yomon emas. Xo'p. Обзор. Bizga eng kerakligi. Obzorga keladigan bo'lsak, obzorimiz yomon emas. Baka o'ylarimiz ham yaxshi ko'rinmoqda. Oldi obzorlar ham zo'r. Qarang, hozir qayerga yuramiz aytayotgan joyingizga? Moskva chiqaylab chiqamiz. Bo'ldi. Bular menga yo'l ko'rsatib ketyaptilar. Endi boradigan joyimiz bor, shatlarni ham aylanib kelamiz sizlar bilan birgalikda. Xo'p, tepaga chiqishlari yomon emas. Hozir men 4 guruh qo'ya qoldim, biri to'la. Ha, mana 4-inchisi. 5 guruh. Ha, bo'ldi. Bu yerda bizga o'zi podskazka qilyapti. Ha, demak buni aytganini qilsa ekanim ichni bo'ladi. Da, bu joylar zo'r. Bu yerda kichkina panel bor, boya aytib o'tganimdek, bu yerda kichkinagina monitorchasi bizga nima qilish kerakligini ko'rsatib ketyapti. Bu albatta zo'r. Bu yerda hozir zapas xoda deyapti. Nima xolos to'yib turganimiz ana? Zapas bo'ldi, benzin zapas. Ha, benzin zapas deb aytdim. 150 km yursak bo'ladigan hali. Tak, tushyapmiz. Lekin bemalol qo'rqmasdan bu yo'lda burib ketyapmiz. Bu yaxshi albatta. Xo'p, endi biz qayerga hozir to'g'rigami? Tepaga chiqamiz yana. Bo'ldi, tushunarli. Yana tepaga chiqamiz. Mashinaning ovozini o'zingiz eshityapsizlar, agar eshitilayotgan bo'lsa. Albatta yaxshi bu. Signal o'zimni mashinamni signalga o'rganib qolman. Knopkaga qo'yib olgan edim. O'shani bosganman. Bo'ldi. Tak. Tepaga chiqishlar yomon emas. 3-chi kursdamiz. 3-chi kursda chiqib ketamiz. Umuman mashina qiynalmayapti. To'g'ri ketamiz. Bo'ldi. Tak, mashinamiz juda ham yaxshi. Hozircha menga no joylar ko'rmadi. I glavni do'stlarimiz, biz nega tez drive qilamiz? Esingizda bo'lsa, biz avtosalonga borganmiz. Avtosalondan ko'rsatgan edik, ya'ni mashinamizni biz tez drive'ga bekorga olib chiqqanimiz yo'q. Tez drive'da biz mashinamizni qanaqa yurishi, o'zini mashinani tutishi, shularni sizlar bilan birgalikda ko'ryapmiz. Chuqurlardan o'tishi, ya'ni kichkina chuqurlardan hozircha uyaltirgani yo'q. Xo'p. Yomon emas. 5ga sog'indiyapti o'zi, aytganlaridek. Xo'p. Katta yo'llarda unaqa sizlarga hech qanaqa qiyinchilik tug'dirmas ekan. Endi biz agar yo'l sharoitlari shunaqa chiqib qolsa, ko'ramizki, chuqurroq joylardan o'tib ko'rishga harakat qilamiz. Baribir ham ko'pchilik kommentariy yozdi, bundan ko'ra 2ta Damas olganimiz yaxshi, bundan ko'ra 2ta Largus olganimiz yaxshi deb. Bilmadim. Baribir ham aka nima dedingiz? Haydab ko'rish kerak bu narsani. Mashinani haydab ko'rish kerak. Shofyor uchun juda qulay mashina. Shofyor uchun qulay. To'g'ri. Menga glamni yoqqan narsasi bu baribir gabariti bor. Mashinani gabariti bor. Shu gabaritiga yarasha bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, obzor yaxshi. Menga hozir obzor yoqdi. Obzor jihatdan. Rulimiz bizani nima desak, o'shani qiyotdi.
hech qanaqa otkazlar bo'lmayapti. Rul juda ham yumshoq, boshqarish umuman qiyinchilik tug'dirmayapti. Ha, razvorot qilamiz-a. Bo'ldi. Xo'p. Bizni tushunishdi. Burilishimiz kerakligini. Xo'p, burilish joylarini ko'rasizlar. Burilishda ham bizga hech qanaqa to'sqinlik bo'lmayapti. Mana obzorni usti yaxshi. Xo'p, mayli KAMAZni hurmati bor o'tkazib yuboramiz. Katta mashinalarni oldi ehtiyot bo'linglar. Albatta. Yaxshi qo'ydi. Bizani instruktor shunaqa o'rgatardi. Qo'zg'alish zo'r, menga yoqdi. Xo'p, biz hozir bu yoqqa kiramiz. Ana azgina nima deydi? Qo'ng'ir-cho'ng'ir yo'llar bo'lsa yokida minami chuqurlar nima deydi? Politsiyaskiy. Ha, politsiya. O'shana qaladan o'tamiz. Xudo xolasa, mana burlar ekan, shundan keyin ketdik. Xo'p. Aytganingizdek, domlarni ichiga kirdik. Endi bu yoqda spokoyni haydab ko'ramiz. Ya'ni bu yoqda o'ng'ir-cho'ng'ir yo'llarni ham xudo xolasa topamiz. Xo'p, bizga kerakli narsalardan bittasi. Tak. To'g'ri yuramiz. Xo'p, mana yo'llarimiz juda ham tekis emas, albatta. O'zingizlar ko'rasizlar. Mashinani stabilizatsiyasi, mashinani stabilizatsiyasi yo'q emas. Bunda podveskalar qanaqa? Oldi brujinni, orqasi presor. Presor orqa? Presor. Yaxshi. Tak, mana chuqurlarimiz yetib keldi mana shaqqa. Mana hozir mapda politsiyaskiy. Maradan o'tamiz-a. Kelib qolsa hozir to'g'ri yuramiz-a. Bo'ldi. O'rtalar nima deyish mumkin? Menga hozirgacha hech qanaqa qiyinchilik tug'dirgani yo'q. Spokoyni ketyapmiz, mashinada bemalol. Mana o'sha politsiyaskiy nima deyshadi? O'tadigan joyimiz. Ha, lijashi politsiyaskiy mana. Bemalol. Ko'rmagandek bo'lib ketasizlar deydi. Yo'q emas, o'rtalar, men har doimgidek maqtab tashlash niyatim yo'q, lekin borni boricha etamiz. O'zim haydab ko'rmaganimda bu yoqamda. Ha, unga. O'zim haydab ko'rmaganimda men sizlarga bir narsa deyolmagan bo'lardim albatta. O'zim haydab ko'rayotganligim uchun men sizlarga tushuntirib bera olmam. Endi yana tashqariga chiqamiz. Bo'ldi. Yo'q, lekin gap yo'q. Dongalaklarda yaxshi. Glavniysi o'sha aytganinglarda mashinaning ichida ortiqcha tovushlar yo'q. Hop, bu yerdan to'g'ri ketamizmi? Bo'ldi. Mana, yo'lmisan, yo'l topdik. Bizni shaharning ichida deydik-ku. Sergeli yo'llarida, Sergeli kim bilsa, mana mana shu yo'l menga juda ham yoqmaydi, to'g'risi. Bilmayman, nimaga bu yo'llar remont bo'lmaydi. Bunaqa joylarda hadda o'yib past to'kib qo'yadi. Tak. Mana mana yo'llarni kim eslasa biladi. Bu yo'llar juda ham o'tib ketayotgan edi. Dang'ir-dong'irlik bilan ovozlar juda ham baland chiqib o'tib ketadi. Menga bu ko'cha shaxsan o'zimga yoqmaydi, lekin mashina yaxshi tutyapti o'zini. Bilmadim. Balki mashina yengilligidadir, balki mashina yaxshiligidadir. Buni yana o'zingiz aytasizlar. Tekis yo'lda vobshe spokoyni ekan. Hech nima, faqat bitta nima deydi, to'rgami, beshgami urib qo'yib, ketishingiz kerak ekan, spokoyni. Tekis yo'lda nima, sizga hech qanaqa xalaqit bermasa, xohlasangiz bir qo'lda, xohlasangiz ikki qo'lda, misol uchun bemalol olib ketsangiz bo'ladi. Tekis yo'lda hech qanaqa sizga qiyinchilik tug'dirmas ekan. Agar hozir o'xshasa, bizda bitta sharoit bor, mana mana shu yo'ldan bir yaxshigina bitta qo'zg'alamiz hozir. Sag'algina tezlashamiz, agar oldimizda mashina bo'lmasa albatta, chunki yo'limiz tekis ekan va odamlar chiqib qolish ehtimoli juda ham kam ekan. Hozir agar imkoni bo'lsa shuni ko'ramiz. Mashinamiz qanaqa darajada, ya'ni oilaviy versiyasi qanaqa darajada ketishini o'zingizlar ko'rasizlar. Yo'llarimiz juda ham tekis. Yaxshi. 14 skorost. Gap bo'lishi mumkin emas. Uje bitta svetofor bu yoqiga kelib qoldik. Yo'q emas. Bizaga
shunaqa yo'l tushib qoldi, hech qanaqa to'siqliklar, boshqalar bizga bo'lgani yo'q. Bemalol mana yurishini ko'rdinglar. Albatta, bu narsa faqatgina shahar tashqarisida, ya'ni tog'lik joylarga ketayotganingizda sizlarga as qotadi. Sababi shahar ichida 70 dan oshirish taqiqlanadi, qonun buzarlik yaxshi emas. O'shaning uchun do'stlar, aytganimdek, tog'lik ketayotgan joylarda 100 belgilangan joylarda bemalol 100 harakatlanib ketsa bo'ladi va bu mashinamizni eng yuqori maksimal tezligi yana bir bor qaytarib o'tiraman 240 deb yozilgan. Boya bir qog'ozda ko'rdim 173 maksimalni skorost deb yozib qo'yibdi. 173 bu mashinani yuki bilan hisoblanganmi yoki nega unaqa yozib qo'yilgan? Zavodda yozgandi, to'g'rimi? O'rtacha hisobda 173. Shuni ham yana bir ta'kidlab o'tib ketamiz. Do'stlar, bizga test drive uchun imkoniyat yaratib bergan Drivers Village avtosaloniga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Do'stlar, agar o'zingizlar ham avtosalonni kelib ko'rmoqchi bo'lsangiz, avtosalon manzillari video ostida, video opisaniyasida bor. Telefon nomerlarini ham yozib qo'yganmiz. Bemalol telefon nomerlariga telefon qilib, avtomobillar haqida ma'lumot olsangiz bo'ladi. Do'stlar, menimcha bugungi videorolikimiz juda ham qiziq bo'ldi degan umiddaman. O'zingizlar tez drive qilmoqchi bo'lsangiz, bemalol avtosalonga qo'ng'iroq qilasizlar yoki da Volkswagen.uz saytiga kirib yozdirib qo'yasizlar, bemalol o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Har doimgidek sizlar bilan Abdulaziz bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'ling. Sizlar bilan Abdulaziz, ko'rishguncha salomat bo'linglar.